Assalomu alaykum do'stlar. Siz do'stlarga bir gün bir qiziq bir hikoyat bermoqchiman. Oxirgacha eshitishga harakat qilinglar, darrov chiqib ketmasdan. Kelinglar endi. Boshladik. Bir dehqon odam bor ekan. Dehqonchilik bilan shug'lanar ekan, juda ham bir sodda odam ekan. Namozida duo qilganida, dasturxon boshida duo qilganida o't balosidan, suv balosidan o'zing asragan yo Rabbim deb duo qilar ekan. Buni kuzatib o'tirgan xotini bir kuni hazirlashib, "Ey soddagina xot erima, soddagina erim. Xudoyimga duo qilayotganda o't balosidan, suv balosidan asra deyormasdan, xotin balosidan ham asragin yo Rabbim deb qo'ying" deb kinoya sifatida hazirlashib qo'yibdi. Shunda haligi sodda dehqon xotin balosi nima bo'ladi? Nima uchun naqa duo qilaman? Xotinim balo bo'ladimi debdi. Xotini indamay qo'yibdi. Ertasi kuni bozorga tushib 4 tona baliq sotib olibdi, katta-katta baliq sotib olib, yerini ishlayotgan joyiga boribdi. Borgandan keyin yerda o'sha ho'kizlar bilan yer og'darar ekan. Endi oldin shunday bo'lgan-ku. Shu og'daratgan yerini yoniga borib, turpa tayiga to'tta baliqni ko'mib qo'yibdi. Yer tomondan ho'kizlarni haydab yerda og'darib kelayotganda haligi baliqlar chiqib qopti. Chiqib qolgandan keyin eri baliqni ko'rib xursand bo'lib, "Ey xotin, buni qara, Alloh berdi. Bugungi rizqimiz bor mana. Buni baliqlarni olda, tezroq uyga borib, kechki taomga shiringina qilib qovurib qo'ygin. Ishni tugatib borgandan keyin o'tirib yeymiz" debdi. Xotini ham bo'pladi, "Olib keling" deb olib uyga olib borib, baliqni qo'yib, o'ziga oro berib, bo'yanib o'tiribdi. Kech kiribdi, yer ishdan charchagan, qorin och. Uyga borsa, yer xotin bo'yanib o'tiribdi. Qarasa, ovqatda hech qanday tanak yo'q. "Qani baliq, desa qanaqa baliq" debdi. "Men senga baliq berordim, yerdan topib olib. Qani pishirib qo'ydingmi?" desa, "Hech qanaqa baliq berganingiz yo'q. Men baliqni bilmayman" debdi. Haligi dehqonni jahli chiqib ketibdi-da, ayolini do'pposlay ketibdi. Ayol bor ovoz bilan, "Voy dod, yordam beringlar" deb qo'ni qo'shnilarni yordamga chaqiribdi. Shunda qo'ni qo'shnilar hamma yugurib kelib, "Nima bo'ldi, tinchlikmi?" desa, "Ha, erim o'zi shunaqa, ba'zi paytda qo'pol qilib aytganda tom ketib qoladi, aqli ketib qoladi, yana bir pasdan keyin aqli joyiga tushadi. Shamsalar yana o'zidan so'rab ko'ringlar" debdi. Shunda qo'shnilar borib eridan so'rabdi, "Nima bo'ldi, tinchlikmi?" desa, "Ha, yer haydayotgandim, yerdan baliq chiqdi 4 dona. Shu baliqni xotinimga berdim, olib borib qovurib qo'ygin" dedim. "Kelsam baliq yo'q. So'rasam men bilmayman" deyapti. Shunali aytibdiki, "Va baliq suvda bo'lsa, va tuproqda baliq nima qiladi? Haqiqatan bu odamni esi joyida emas ekan" debdi. Shunda xotini, "Ko'rdinglaringmi? Yerimni esi shunaqa, ba'zi paytda ketib qoladi, ba'zi paytda yana qaytadi" debdi. Shunda qo'shnilar, "Nima qilaymiz endi?" desa, "Ha, yerimni bir bog'lab ketinglar, iltimos. Bir-ikki soatdan keyin yana o'ziga kelib qoladi" debdi. Shunda qo'shnilar haligi bechora begunoh erdi rosa do'pposlab, oyoq qo'lini bog'lab ketishibdi. Shunda haligi xotin haxalab kulib, erini oldiga kelib, "Ko'rdingizmi, soddagina erim, xotin balosidan asrangin yo Rabbim" deb so'rayinsam, "Xotinni balosi nima bo'lardi" deb aytdi. "Mana shunaqa bo'ladi xotinni balosi. Erni er qiladigan ham xotin, qaro yer qiladigan ham xotin bo'ladi" debdi-da, haligi eridan kechirim so'rab qo'llarini yechib yuboribdi. Shuning uchun akalar duo qilayotganda "Xotin balosidan ham asragin yo Rabbim" deb duo qilib qo'yinglar. Xotinni mahri 40 tuyaga yuk degani bekorga emas. Shunday ekan,
Mana hayotda ham ko'rib turibmiz. Ayollarning makrini, ayollarning tuyaga yukligini. Shunday ekan erkaklar, ehtiyot bo'linglar. Sağ bo'linglar.